Akalar bilan yangiligi zo'ru videoni tuzolmaysizlar. Bugun biz sizlarga yangiligi bombasini Moskvadan chiqaramiz. Aka tushiring pastga. Akalar bilan Tojikistondan yuk keldi, qaranglar. Furalarimiz Tojikistonda hamma joyga Moskvadan yuk jo'natadi. Tojikistondan yuk olib kelamiz. Aka bu yuklarni qayerdan olib kelasizlar, yo'qmi Moskvadan olib ketasizlarmi yuk? Olib ketamiz. Istifara, Kanimadom, Mahram, Gafurov, bu tarafdan Proletar, Nov, Istoy Sarafshangacha boramiz. Akalar bilan Zafarobod, Istaravshan, G'onchi, Proletar, Xujand, Spsor, Konibodom, Isfara hammasiga Moskvadan yuk olib ketiladi. Agar kimnidir yuki bo'lsa, ona Tojikistondan ham yuk Moskvaga olib keladi. Kimlardir kvartira olgan, kimlardir uy olgan, xullas mana bu mebellar o'zimizda juda arzon, bitta juda qimmat bilasizlar, qaranglar. Juda ko'p narsalar hozir Moskvaga keldi bu yuklar. Sankt-Peterburgdan ham olib ketasizlarmi, faqat Moskva? Sankt-Peterburgdan ham olamiz. Qayerdan? Rossiyani qayeridan? Sankt-Peterburg, Moskva, Obninsk, bu tarafli Kalugagacha boramiz. Yukni o'zlaring yig'asizlarmi? O'zimiz yig'amiz. 100 kilodan bo'lsa, 100 kilogacha polni bor uydan olamiz. Qaysi mashinalar bilan yig'asizlar? Mana shu mashinalar hammasi chiqadi-da. Akalar qaranglar mana. Mana shu mashinalar yuk yig'adi, ko'rib turganlaringdek. Bemalol keldi yuklaringni, ishonchli akalarimiz o'zimiz Tojikistonni Spsor qishlog'idan. Aka Spsori qayerdan siz o'zingiz? O'zingiz tanishtiring endi. Siz voditelmi? Necha yildan beri ishlaysiz bu sohada? 3 yildan beri ishlaymiz. 3 yildan beri. Aka yuklarga siz javob berasiz, to'g'rimi? Javob beraman. Aka yukni qayerdan yig'asiz?